Çeksiz hurmat ve ihtiromla sahnamiz markaziga taklif qilamiz. Andijonliklarni xursand qilgan Hasanboyning g'alabasi bugun har birimizga o'rnak bo'ladi, yoshlarimizga kuch quvvat motivatsiya bo'ladi. Shu bilan birgalikda Ruslan Nuriddinovning harakatlari bu ikki chempionlarni albatta olimpiada g'olibi bo'lgan holatda yana taqdirlash hammamizga nasib qilsin. Tashakkurlar. Tabiiylarga katta rahmat. Umid qilamizki, boya aytib o'tgandek, bu faqatgina bir pog'ona emas, asosiy maqsad oldinda bu olimpiada Paris 2024. Albatta inshaalloh shunga o'xshagan fursatlarda turib albatta inshaalloh 6 medallarni olib kelishga harakat qilamiz. Bu bir qadam bo'ldi. Allohim nasib qilsa o'sha qadamni oxirigacha yetkazishimiz kerak. Rahmat anjon. Tashakkur. Assalomu alaykum. Mana shunday qayta ko'tarishdan hech qachon charchamaydi.